Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi videorolikda bizlar 0 dan Flowga ko'tarilmoqchimiz. Albatta, video sizlarga ma'qul bo'lsa, like va подписка bosishni unutmang. Biz esa boshladik. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, 650 ming pulim bor, lekin unga абсолютно hech narsaga tegmaymiz. 0 dan boshlaymiz. Bugungi rolikda bizlar bilan Eren bo'ladi. Salomlashib qo'yar degan umiddaman. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Eren. Да, и bizga oltinchi kartadan boshlaymiz. Shunda hammasi ma'qul bo'lsa, hammasi mana shu joyda bor. Mana boshlab oldik. Bo'lmasa va bizning maqsadimiz bossga borib, bossni o'ldirib, balikni 300 qilamiz va yashab ketamiz. Shu maqsadimiz balikni 300 qilish va 7-kartaga kirish bo'ladi. Maqsad shu hozirgi moment va hozirgi botlarni topib, eng muhim masala botni borib topib, botlarni o'ldirib, bossni o'ldirib, chik chik spayt qilamizda, balikni 300 qilamiz va 7-kartaga kirib, hammani o'ldirib, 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 nima bo'ladi? Full olti bo'lamiz. Bu osongina, qiynalib o'tirmaymiz. Mana arabga qarang, ana o'tirishiga qarang. Yo'q, bo'ldi, qarang o'zingga. Hozirgi bot masalasi qiyin, bu qiynalamiz. Так, chapimizda odam bo'lishi kerak, menimcha u bormas, yonimizga kelmas. Boshqacha bo'lishi kerak. Unga borish kerak, bunga borish kerak. Mana shu joylarda nimadir bor degan umiddaman, bo'lmasa qiynalamiz. Esimda yo'q, nima bor, nima yo'q bu yerda. U mayli. Olamiz, nima bo'lsa ham olaylik, hozirgi momentda pay bo'lib qolishi mumkin. Mana shularga ham ichiga kirib chiqib, hech narsa yo'q. Eng qizig'i, bot ham yo'q a. Hali bu tarafga boraychi, mana shu joyga boraychi, balkim bu mana shu yerda bordir. И odamlarda ehtiyot bo'lish kerak, paqil bitta o'q otadi, o'lib o'lamiz, qolamiz. Mana bu joy tarafda bor edi, aniq bor edi, 100% bilaman. Bu bolakay Eren nima qilyapti? Jimgina o'zi loot qilib, farm qilyapti. Mana, ko'rasizlar, aytish yo'q, mana yerda bu narsa bor ekan, mana yerda bu nima bor ekan degan hech nimasi yo'q, jimgina o'zi loot qilib, loot Watch qilib. out! Oy, odam Watch out. ko'rdim. Afsuski, men odam ko'ryapman. Men odam ko'ryapman, afsuski. Otishyapti ekan bular. Yo'q, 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 bu mana unda ko'ryapman, hozir bittasi otishadi. Pa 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 qilishyapti. И bitta odam o'lib yotibdi. Odam! Men o'ldim. Ko'tarish kerak. U uzoqda bitta odam bor keyin. U Qanaqadir оружие topishim kerak. Menda оружие yo'q, afsuski. Yettilik o'q bor unda tarafda. Аптечка si bormi? Ko'ryapti, bizani ko'ryapti, ko'ryapti, uzoqdan ko'rib bilyapti. Qarab turibdi. Так, mana. Yotib olgan, yotib olgan, yotib olgan. Bolakay yotib olgan. Yoki нок bo'lyapti, nima bo'lyapti? Yo'q, yotib olgan u bola. Eng qizig'i, menda ajoyib. Всё, hozircha yaxshi. Hammasi hozircha yaxshi. Voy, menga kelyapti. Hozircha hammasi yomon. Menga kelyapti. Meni yonida, yongiramda turibdi mana shu orqasida. Watch out! Aha. 5 chek hozir. Sizni rush qilmasin. Shu umid qilyapman shunga. Joni yo'q bo'lishi kerak bu bolakayni. Аптечка urmadimi? Eshitdik. Аптечка urganini ko'rganim yo'q-da. O'q qolmadi, o'q qolmadi. Yo'q, qarab turibdi, qarab turibdi. Ajoyib, gap yo'q. Yaxshi. Так, amalladik. Bu mana shu joyda o'tib oldik. O'qlarimiz to'la bo'lishi kerak. Endi shunga mos оружие topsak bo'ldi. Bu yerda hozir 416 beshlik bo'lishi kerak, to'g'rimi? Voy, yana kimdir kelyapti. Afsuski, yana kimdir kelyapti. Buni ham mayli, yettilik olib olamiz hozircha. Mana shu оружие yettilik nimadir topganda hammasi ajoyib bo'lib ketadi, 100%. O'qlarimiz bor, hammasi bor. Afsuski, оружие yo'q. Biling, Ha, Bossni o'ldirishyapti. ikkita ekanda bular. Yo'q, ular yashasa kiymashi mumkin, agar nima bo'lmasa, borib olishimiz mumkin. Ko'ramiz hozir. Так, qayerdadir ko'rinyaptimi ular yoki nima qilishdi? Aha, yaqinroq borib olish kerak Bular deymiz. manimcha. Qayerga? Yashik лут, bilamanimcha, yashik лут qilyapti nechidagi yashiklarni. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Hozir ko'ramiz, agar ketishsa, borib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, boshqa maqsad yo'q. Ikkovi ham ketishyapti. Marked a location. Bo'ldi, bossga Bo'ldi, borish ketishdi. kerak. Bossga borib turib, nima bo'lishini ko'rish kerakda va shunga qarab kim izidan boramiz, o'ldiramiz, ko'ramiz hozir. Yaxshiroq narsa topib. Ehe, sakrashdan berib qo'yibmiz. Voy, 3 yildan keyin sakraman, to'g'rimi hozir? I need consumables. Bo'ldi. Nima kerak? Так. Hech narsa, bosilib ketdi. Voy, to'rtinchi nima bor ekan bu yerda? Броня. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Так, mayli. Ularni o'ldirishga borish. Borish Bu ham kerak. Шестёрка lekin. Ko'rish kerak, borish kerak. Yoki chiqishga borish kerak, boshqa iloji yo'q. Дальний фронт bossda оружейка lar ko'p bo'lardi. Menimcha, meni ko'rishdi. Ha, o'ng tarafga ketishyapti, bu tarafga Watch ketishyapti. Ay, orqaga ketishyapti ular. Bu bolakalarda 100% nimadir bor. O'ldirib olsak bo'ladi bularni. Bittasi full olti emas. Aha. Ketdik. Erkak ketyapti. Bilim. Bekor. Yo'q, ketib qolishadi-da ular. Otishimiz kerak edi. Bo'ldi, ikki tarafda otamiz. To'xtashdimi? Ketishyapti. Ketishyaptimi? Минутку. Нет, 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 to'xtadi. Toshni orqasida. Yo'q, chiqib ketyapti ular. Ketdi. Voy, Nasıl хочу. Borish kerak, borish kerak undan esa. Qochishyaptimi, bu yaxshi degan. Gil xavotir bo'lish kerakda. Qayerda bu? Men ko'rmay qoldim. Qayerga ketishdi endi? Watch out! Mana, daraxtni orqasida. O, menga push qilishyapti. Ko'ring? Menga qarash kerak. Meni push qilishyapti. Aylanib turaman, aylanib turib aldab turaman. Hozir. Ajoyib. Hozir. Bo'ldi, ajoyib, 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 ajoyib. Bu narsalar bizga kerak. Maqsadimiz, menimcha, 300 ga boradi bu hozir patronlari bilan, nimalar bilan sotsak ajoyib bo'ladi. O, mandar maniki boksim розовый. Aha. Yo'q, menda hozircha данный момент bor, nima kerak? Menga emas, menda 300 ta bo'ladi 100%. Kirishga pulimiz bor bizada hozirgi. Olish kerak yana. Высшее качество nimani olish kerak. Hozir. Ey, mana chiqishga ham yetib oldik. Hozir chiqamiz. Balansni ko'rib, nimalarni ko'rib 400 ga yetishga umid qilamiz. 7-kartaga borib chopish kerak. Mana ko'rdingizlar, shunday qilib yorib tashladik. Endi 7-karta shunaqa ishni qilish kerak. Bo'ldi. Oy, otishiga qarab. Так, menimcha yetib ortadi 300 ba, вообще balans kimlar bilan yetib ortish kerak. O, esimda yo'q, nimaga 3-karta, 7 emas deyotgan bo'lsanglar, matematika bo'yicha чемпионат мир da olganman-da man hozir. 300 ga hali ancha bor ekan. Shuning uchun 150 yetguncha yetdikda mana shu kartaga kirdik. Afsuski, bu yerdan menimcha biror nima qilib yoki full olti mana shu joyda bo'lamiz yoki o'xshamay qolsa 300 ta mana shu joyda albatta qilib 7-kartaga ketib qolsak bo'ladi. Hozirgi masalamiz bizani bossga borish kerak bo'ladi. Qayerda mana shu yerda boss bormi adashmasam yoki yo'qmi boss? Qayerdir boss bo'lishi kerak yo'q. Odamlarni kutib olib nima qilib qarab o'ldirib ketish kerak bo'ladi. Yubda nimaga 0 desanglar, yubga pul yo'q o'zi. Qanaqa? Head toward this point. Bo'ldi, o'ldirib qo'yadi hozir bizani. Ha, odam bor. Bosh holat bor. Aha. Da. Aha, ikkita bor. Eng qizig'i, аптечка ham olinmagan ekan. Voy, ahmoq. Ahmoqmanda. Men sizga bir donasini beraman, menda ikki dona. Аптечка ham olmaganman. Ahmoqligim mana shu yerdan biladi. Ikkita berildi-yu menga, bittasini beraman deb. Так, Ha, yashirinish jo'nab kerak yoki bu tarafga borib yashirib Marked turamiz location. yoki hozir nima qilamiz? Ularni otishdi narigi tomonda. Ajoyib. Bularda hamma narsa bordan molik. Bu tepadagilar botmi yoki odammi ham? Bu yerda ikkita squad ekan, yeri. Man yonimga kelyapti. Qoch, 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 qoch. O'ldirdim, o'ldirdim, o'ldirdim. Ya bittasi nok. Uchta ekan, uchta ekan, Eren uchta ekan. Uchta bilan. Oho, oxirgisi qoldi. Yaxshi. Piyotkam. Mana uni olib olay. Bir minut. Ajoyib, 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 ajoyib. Menimcha 100% nimadir bor bu yerda. Biror nima bo'lishi kerak. Kelyapti, tezda kiyinamiz. MKshga. MKshga, MKshga, MKshga. Ket, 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 mana ichiga kirib olishimiz kerak. Eren, Eren, kelamiz, bu yerga kelamiz. Bu yerga kelamiz, Eren. Ha, блин. Qayerga molik yo'qmi? Men keldim. Voy, kelish kerak edi. Yonimga kelish kerak edi. Aytdim-u. Sразу kelish qochish kerak edi bu joyga. Ay, afsuski bo'lib ketdik. Hech u MKshga bilan shlab tushmagan. Ajoyib. Bu degani bu вообще zo'r. Boricha nima qilamiz? Ryukzak tushib qoldi afsuski. Nimadir hozir hal qilamiz. Balansimiz qancha? 500 bo'lib 400. 300, 300imiz bor. Mana bitta kartkada сразу моментально 300 bo'ldi. Mana shu hozir 7-karta borib yorib tashlashimiz kerak MKshkalar bilan. 650 bor edi menda, to'g'ri adashmasam, ozgina patron olishimiz kerak bu yerda. Albatta, patronsiz narsa yo'q. Mana ularni sotsam bo'ladi. Yettinchi patron olib turib, hozir 7-kartada chop tashlashimiz kerak hammasini. Tak, 7ga ham kirib oldik do'stlar. Bo'ldi ya. Hozir mana shu joyda bang bung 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 qilib turib yorib tashlaymiz albatta. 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 Faqat radga kira olmaymiz, menda tikan degan narsa yo'q. Qiynalamiz. Bitta tkani ikki kishiga ishlatsak bo'ladi. Man 5li броня tushganda, tkani bor ekan. Ha, bo'ldi. Ana shunaqa qilsak ham bo'ladi. Yo'q, hozirgi masalamiz bizda nima bo'ladi? Odamlarning izidan borish bo'ladi. Yoki mana shu chapdagi odamni o'ldiramiz yoki orqamizdan keladigan odamni o'ldirish kerak bo'ladi. Un tarafga boramizmi yoki? Yoki boramiz, boramizmi? O'zi ket. Kesishmi, to'g'rimi? Mayli, mana shu yerdagi o'rtasiga Marked a olaylikchi. location. Odam kelyapti, ko'rdim chap tarafda. Sразу o'rtaga kirib olishimiz kerak. Ikkitasini ko'rdim. Orqamizga o'tmaslik uchun sразу o'tib olib, qabul qilib. Orqadan ham kelyapti, Eren, ehtiyot bo'lamiz. Orqadan ham ikki tarafdan kelishyapti. Afsuski, ikki tarafdan kelishyapti. Podzemkaga kirib ketish kerak. Tomondan o'lib ketamiz. Yonimizga kelib bo'lishdi. Voy, sekundada o'lib ketdim afsuski. Men podzemkaga tushib turaman. Eng qizig'i orqamizdan ham kelishyapti-da, mana shu joy noto'g'ri bo'lyapti. Hozirgi masalada nima qilamiz degan savolga javob kerak bo'ladi. Podzemkaga tushib kutib olish kerak. Kelishadimi bular? Kelishdi, ketib kelishdi. Yo'l deposiga tushib olaylik. Yonimizga kelishsa bo'ldi. Tak, men uzoqda turaman, MKshka bilan qarab turaman. Ha? Tushyaptimi? Bo'ldi, faqat o'rtaga kelganda otamiz, o'rtaga kelganda otamiz. Ajoyib. Tag yo'q. Yo'qmi shak? Qo'rqgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q, kelyapti, kelyapti. Tushdi, tushdi. Yo'q, shoshilmaymiz, shoshilmaymiz. O'rtaga kelib olsin, otamiz. Bo'ldi, ko'rsatmash kerak, borligimizni bilmash kerak iloji bo'lsa. Ajoyib. O'lishdimi? Gap yo'q, вообще. 5. Men olaman buni. Men olaman. To'rtinchi бронь bor. Buni ham olamiz. Всё, men eng qizig'i 6 bo'ldim. Всё, hammaga rahmat. Tugadi. Ha, mayli, bolakayni ham full 6 qilishimiz kerak. Ketdi, ketdi, buni full 6 qilmasak bo'lmaydi. Men tezda full 6 bo'laman deb o'ylamagandim, to'g'risi. Моментально full 6 bo'lib oldik. Aha. Ikkalamizda ham радка bor, to'g'rimi? Дверь narigi tomonda ochildi. Да, bor. Nima ochildi? Nima ochildi? Дверь anaqadan. Farqi yo'q. Дверь ni ochishga harakat qilishsa, hozir bu yerdan chiqsak bo'ladi. Bo'ldi, boramiz. Bizga hozirgi momentda pul emas, bizga odamlar kerak. Men yonimda bor ekan. Meni здания m pastda turibdi. Yo'q, ketishyapti. Ha, mana bu ichida. Watch out! Mana bu здания ichida. Endi qayishga yo'q. Menda qayishga yo'q. A, bu kichkintoy ekanda bu. Lekin yana bittasi bo'lishi kerak. Qayerdadir yana bitta bo'lishi kerak. Ha, eshityapman, mendan kelyapti. Balkon tarafdan Да, ko'rdim ikkitasini. Balkonda ketishdi, balkonga. Ikkitasi balkonda. Bittasi knock. Bittasi ichkarisida bo'lishi kerak. Bittasi ichkarida, bittasi knock. Yoki balkonda. A, menda ekan, блядь. Wow, o'lib ketardim. Ahmoq nimani oldim? Ryukzak bor mana shunda. Ahmoqchilik qildim. Ay, mana bu joyda o'tiribdi ekanda, men yo'qmi ekan deb оружие ni olib tashlabman qo'limdan. Omad, omad, omad. Yoki skill, ey, kibersportsmen, ey. Qanaqa skill? Omad, omad yo'q bu yerda. Faqat skill bor. Faqat kibersportsmen. Ketdik, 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 ketdik. Odam topish kerak. Full 6 maqsadimiz full 6 bo'lishimiz kerak. Eh, hech kim ko'rmadi u yozgan gapni. Так, endi menga броня bilan kaska kerak. Броня bilan kaskani hozirgi vaziyatda boss o'ldirib topamiz. O. Va. O, Oho. bu bizaning adashmasam bot otyapti, to'g'rimi? Yo'q. Odam. Odammi u? Mana Watch bu out! yoqda. Оружейка li uy ichida. Boryapman. Ha, menda ham odam. Eh, meni o'rab olish desak ham bo'ladi. Demoqchi edim, bu afsuski штурм ekan. Aa, mana gap nimada. Bu голяк bu штурм edi bu? Ay, yo'q, nimadir bor ekan bu bo'ladi. Yo'q, bular просто бомж, lekin штурм. О, типы. Добить qilish kerak emas edi. Стойте, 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 стойте. Давайте поговорим, стойте. У меня, manda. У вас есть там это? О, у тебя драконье господство? Ой, manda двое. Я вам помогу. Я помогу вам. Afsuski, afsuski. Odam ekan bular. Chalg'idik, chalg'idik. Hechqisi yo'q. Full olti olib oldik, bo'ldi. Ay, mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, menda full olti qoldi. Afsuski, uni erini full olti qila olmadik. Nimasi bor buni? Yetadi. Bu bolaga full 5 ham yetadi. Menimcha, mana shu yerda tugatsam ham bo'ladi. Ham video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, поддержка qilish uchun obuna ham like bosib, kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqadir yana qanaqa video olish kerak, qanaqa kontent, hamma narsa yozing. Xohlagan istagan narsangizni yozsangizlar, albatta qilamiz. Sizlar bilan Erin va Yuvon ko'rishguncha xayr. Men rozi emasman.